Assalomu alaykum YouTube ahli. Xudo xolasa ertang ro'za Ramazonning so'nggi kuni munosabati bilan sizlarga, ya'ni 4 kil xalqimizga, o'zimizning obunachilarimizga xudo xolasa öküz go'shi 95 ming so'mdan bo'ladi. Gelib bemalol xarid etishingiz mumkin. Sizlar uchun biz hamisha xizmatdamiz. Bizning klientlarimiz bor ekan, biz bormiz. Misol shu klient bilan ish bo'ladi-da. Xudo xolasa ertang so'rayacak malımız sifat. Xudo xolasa ertang is organ hayit bo'lsa, xudo xolasa sifatli zo'r go'shtlarimiz bo'ladi. Gelib bemalol xarid etib ketaverasiz. 95 ming so'mdan xudo xolasa sifatli go'shtlarni so'yib xalqimizga marhamat etamiz. Kimda kim o'zini yaqin bilgan do'stlari bo'lsa, shu videoni yuborib qo'ysin. Xudo xolasa ertang yarmarkada bir-biridan sifat go'shtlarimiz bo'ladi. Ko'rib, chitnab olaverasizlar. Hammaga rahmat. Xudo xolasa videomizni boshladik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa ertaga 19 mart sanasına göre sana yarmarkamizda Farruh Qassob go'sht do'konida so'yiladigan öküzimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Öküzimiz xudo xolasa akşam mol bozorda ko'p odam so'radi. O'zim sana nasib etdimda 1000 odam so'raydi, bir odam oladi-da molni. Shu molimizni yine 24 milyon 500 ming so'm pul oldik. Xudo xolasa JOV'sini ham aytib o'tamiz. JOV'si 441 kilo geldi. Kilasına misal için qiziqqan odamlar bo'lsa, dilay interes go'shtni chekala go'sht berajagini bemalol yozib qoldirsangiz mumkin. O'kimizga sifatidan gap bo'lishi mumkin emas. Samizdagi qudum ajoyib. Xohlasa laqqam olsangiz. Kelaversa 95 ming so'm ajoyib etib beramiz. Go'shtga gap yo'q. Xudo xolasa. So'ng bir de hem öküzümüz var. Bunam xudo xolasa yarmarkamizda so'yamiz. Tayyor bo'lgan so'ng bakılıb turibdi yine. Elden etine kadar. Semiz için olmam gap yo'q. Xudo xolasa 95 ming so'mdan beriladi. Yine şu malımızı ertang dükkanımızda so'yamiz. Şu malni go'shtidan xarid etib ketaman degan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol kelib o'zlaringiz murojaat etaverasizlar. Ertang go'sht mahsulotlari bilan tanishtirsak, ertang hamma vaqtda go'sht bo'ladi. Yog'i, shashlikitjan ham bo'ladi. So'ng dil bo'ladi. Qarin tuyak hamma vaqtda xudo xolasa bo'ladi. Shu malimizni chekalaga kommentariy yozib o'tinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bir like bosib qo'yasizlar. Videoni o'zingizga yaqin bo'lgan do'stlaringizga berib qo'yasizlar. Xudo xolasa sizlar uchun xizmatdamiz. Bemalol kelaversa, xudo xolasa günde günara go'shtlarimizni tushirib boramiz. Bir like bosib qo'yish yoddan chiqmaydi. Kanalga yangi bo'lsangiz abone bo'lib qo'ying.